Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sifat xo'jalik mollari do'konida hozirda hamma kotellar v assortimenti mavjud hammasi. Mana Faben kotellari, uzoq yonuvchi bunkerli kotellar. Belarus, Polsha mahsuloti TIS ham kelgan. Hammasi assortimentda. Kelib bemalol hozir olishlaringiz mumkin. Mana navbatdagi kotelimizni 52 kilovat Fabem Selski tomonga yuboryapmiz. Uzoq yonuvchi kotel. Bitta zapravkada kamida 3 kun ishlab beradi. Agar maydon kichkinaroq maydonlar qo'ysa, agar 5 kun 6 kungacha ketyapti. Kimga shunaqa kotellar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin Sifat xo'jalik mollari do'koniga. Keyin radiatorlarimizga hozir aksiya e'lon qilganmiz. Panelli radiatorlar olmoqchi bo'lganlar ham hozir yaxshi narxda, bemalol kelishlaringiz mumkin.